Agar buni bilan bir ish qilsak, chetlib qolamiz. Yoki bu foydani jiqaroq ilib, inqilobiy harakatni ishlatib qo'ysak keyin biz bularni qilamiz demdi, ish qilib, zot urug' tuqqandan boshqa har qanday odamlar, al ag'inlar, yaqin do'st birodarlar, tijorat bilan sherik tijorat qilganlar hammasi degidek, ya'ni ilm bilim qilganlar munosabatni o'z asosliq. Shunchalik qiyin holatga tushdik. Oxiri yana 93-yil 8-oyning ichida yana umumyuzlik bir tutish bo'rg'i chiqarib, buni yuqori Xitoy hukumati tutish bo'rg'i chiqarib ekan. Bu shu barin inqilobiy munosabat bilan qattiqlik tushganlar, turmaga kirgan azir ko'pdir jazolanib, masalan, 1 yil 3 yil jazolangan bo'lsin. Zodi shuningga tizimga tushgan odamni yana qaytadan so'lanma turmaga deb buyruq ketdi. Buyruq kelgandan keyin bizning noylik yerlik hukumat va soqchilar o'ylashi bu o'zimiz yurtga odamlar so'ladi versak bularni, bular bizdan birga yashaydigan tursa, bularning jinoyati bo'lmasa ayna. Jinoyati bo'lgan bo'lsa-mu, ma'lumlari jazolanib chiqib bo'lgan. Yeni bu odamlar turmaga so'lsa qanday bo'ldi deb, ular ayrim bir yerlik siyosat belgilab o'zicha, andan keyin qonun tarbiyasi o'tkazmaymiz deb, shu 200-300 qaraq bolalarni shu gumonliq bo'lgan odamlarni qonun tarbiyasi dars o'tgan bo'ldi. O yerdagi vaziyatlarga qarasak, bizni aman qo'ymaydi ekan. Shuning bilan jutun olib asosliq boshqa bir yoqlarga ketay deb Urumchiga ketdim. Yaraqim ketmadim. 93-yil 8-26-kunisi Urumchiga ketdim. Urumchiga ketgandan keyin jutdan keyin qochib ketdi deganda yolg'on gapni chiqarib, voy go'galar tutib bersa bizning mukofatimiz oq o'tgan gapni eg'zoqqa taqib turgandan keyin jut qaytib kelmadim men degan. Kelib u yerda oshkor yursak bo'lmaydi. Yurgandan keyin haqda gap topdi. Voy buni qochib ketdi, tutimiz deyapti, bu odam oshkor yurmamdi deb kishilar gumon paydo qildi qarang. Aniki o gumonni yurmanda endi o'zimiz o'tirib chiqib, o'zimiz qurbon berishga chiqdi. Mo'shdan majburlab qarang, nurg'un munavvar yigitlarni qurbon qilyapti. Aqdan gumon paydo qilib, gap paydo qilib, o'zimni oqlayman deb endi vicdan azobi chidamay, bikadim vicdan azobi qilib, kishilarning nafratiga qilib, shunda yana harakatga qatnashib, natijasiz harakatlar bilan qurbon ketganlar yomon ko'p. Xo'sh. Urumchidan keyin qaytib kelolmadim. Shu Urumchida 94-yil 6-oygacha Urumchida turdim. Shu oraliqda andan keyin chet elga chiqadigan, ya'ni inqilobiy bir faoliyat qilish nima uchurib bordi bir boshdan. Masalan, vatanning ichida hamda biz agar qo'zg'alib bir harakat qilsak, chet eldan yordam qiladigan kuchlar yaraydigan, shunda nurg'un bir gaplar paydo bo'ldi deb bizni qistavotdi. Qarasak yaxshi odamlar. Herkes ondan gumon qilmaysiz. Bu Xitoy hukumat tarafdan bir qo'yayotgan odamlar gumon qilmaysiz. Yaxshi odamlar. Ammo bir ish qilsa xulti balla. Sen tajribang va inqilobni ko'rding, turmini ko'rdinglar. Bir ish qilsa xulti deydigan, qistaydigan ish jiq chiqqandan keyin shuning bilan u yerdan qistilib, yani müküp yurishmi tasdiqladi. Men zodi bu vatanda bo'layotgan o'xshash harakatlarga aralashib, unda behuda o'lib ketishni xohlamaydim. Çoğra yani milletke bir milletning üstünün bulatgan zulüm nazar yangiliktigan iş bo'lmasa, mustaqillik yani çoğ gap, yaman çoğ gap. Vatanni mustaqil qilish degandan keyin u odatiy gap emas. Azroq bo'lsin, shu millatimizning üstün zulüm selayotgan zulüm azroq bo'lsin bir yangilikroq bir ish qilib qo'rg'on kelsak mayli deydigan orzum bor. Ammo u vaqtda bulatgan ishlarning hammasi aslab qanchalik partlasangiz shunchalik ig'ir zulüm aslab eshibatgandan keyin o ishlarni men xohlamadim. Bo'lmasa kelgisiga biraz umid bilan qardingiz. Bo'lmasa shu vaqtlarning o'zida men chet elga chiqdi yurguchilik. Ashada qilaysam ish batdi. Portlatilgan ishlar masalan. Uni qilalaytdim men. Lekin buni qilib men o'zimning ruhimni qutuldirib, bu zulmdan, azobdan, kishilik ruhimni qutuldirib, shehid bo'lib ketgandan ko'ra, men unda bo'lib ketsam, meni ijtimoiy munosabatlik nurg'unlagan odamlarga zulm deb beraman. Yeni xalqimizga zulm yana oshidi. Unda o'sha ish qilmaymiz qizlar. Cho'ngroqni qilamiz, cho'ngroqniki texim ig'ir zulm bo'ladi. Shuning bilan shu chet eldaga bir chiqib baqayli. Bizniki dardimizni qanchalik tinshyapti dunyoda, bizniki Sharqiy Turkiston da'vosiningki o'rni qanchalik, g'arb ellari Xitoyga qaysi darajada muomala qilyapti, Uyg'urlarni tunuydigan darajasi qanchalik, bizga yordam qilish darajasi qanchalik, shuni o'z ko'zim bilan bir ko'rib baqayolanda. Shunda iznib turayotgan chog'da ba'zilar Xushti Rabiya Qodir Savdo shirkatidan tijorat pasporti hal qilib chetga chiqish imkoniyati bor edi. Men o chog'da Rabiya Qodir xonimni unda balad qo'shni qolmaydim. Agar men endi balkim bek bilib ketmay pasport ishlatishga yordam qilib berish mumkin. Yordam qilib pasport bilan chetga chiqqandan keyin favqulodda bir harakatlarga aralashib qilib, bu oshkor chiqsa Rabiya Qodir xonim balad qoldi deb
men yolg'iz emas. Biz bir guruh bolalar qilyapmiz. Şunu Rabia Qadir xonimni ayıdıq. Başqa yollar bilan sayohat pasporti ishlaydigan bir shirkatni topdik. Qısqagina hayatınızda anlap ötdük. Yani türme azaplarınızı anlap yani belki televizyon köşklerimizmi yani buna yani eskisi gerek yani ne kadar yani Xitay türmelerinin vahşilikini. Sizin hem de bu yerdeki yani bu Germaniya kelgandan keyinki ba'zi bir faoliyatlaringizni bilib turibman yani bu yerda Azadlık Nashriyati nomida nurg'un ishlarni qilyapsiz. Yani sizning televizyon köşklerimizning belki ko'p sondagilar bilishi mumkin. Yani siz bu yaqinda yani Rabia Qadir xonim haqida daston deb bir kitob nashr qilib taqatdingiz. Bu kitob haqida televizyon köşklerimizga qisqa bir ma'lumot berib o'tgan bo'lsangiz, yani bu kitobni nima deb siz bu ismini nima deb bunday qo'ydingiz yoki bu kitobni uyg'urcha bunday yozish nereden tug'ildi yani yoki bir kitobning bu bir tarjima kitobmi yoki o'z Rabia xonim bilan ko'rish orqali o'z ta'sirotingizni yozib chiqdingizmi bu kitob? Yani kitobning tafsiloti haqida bir qisqagina ma'lumot bergan bo'lsangiz. Rabia Qadir xonimniki bu kitobi germancha nashr qilindi 2007-yil 6-22 rasmiy taqdirlandi. Kitobning ochilish murosimiga Rabia Qadir xonim o'zi keldi, Myunxenga kelib qatnashdi. Biz shu ochilish murosimiga qatnashdik. 300 dan chiq jurnalistlar var berdi, Uyg'urlar va Myunxen bütün Uyg'urlar ide qatnashdi. Shundoq bir keng ko'lamli bir murosim bo'ldi. Nayta ichinishlik jig'ziri bilan o'tdi murosimi. Kitobni men shu Rabia Qadir xonim onamizniki imzo qo'yib berish bilan elib, shu oqshom boshlab o'qishga boshladim. O'qib 7-ayning 15-yil kitobni o'qib tugatdim. Bu kitobni o'qib tugatib shuncha ta'sirlandim. Telefon qilib ba'zilar dedim, o'qidingizdan ba'zilar o'qib etib o'zdilar. O'zim ta'siratni so'zlab berdim. Andan keyin 7-ayning 15-kunisi xo'shallikda internetga bir yozib bir o'zim ta'siratini qisqacha yozib qoldirib qo'yay deb internetga kirib qarasam, kitobni asl o'qib inkas qilganlar bor ekan. Uyg'ur Amerikan tor baytida inkas qilib Rabia Qadir shu orliqda shu mazgilda yani 7-ayning 5-kunisi onamiz Çek Cumhuriyeti'nin paytaxtı Praga şəhərində boş bilan görüşkən bo'ldi. Kişilik hüquq, xalqaro kişilik hüquq qahramonlari yig'ini qatnashib, shu yerda cho'ng bir sharaf qozongan bo'ldi. Shu munosabatlar namuna kelib, ba'zilar inkas qilibdi. Rabia Qadir xonimning kitobining nashr qilinishi germancha, bosh bilan ko'rishishi, kongressga kirib ma'lum bir dokladlarni qilishi bu cho'ng bir ish emas. Vatan inqilobiy harakat oldida oldimizda uzun musofa degandek, Rabia Qadir xonimningki besotgan musofalarni toza mazitmagandek bir inkaslar qilib o'rinni etdi. Olgandan keyin andan keyin men bu aslida men o'zimning qisqacha bir ta'sirotimni yozib, andan keyin kitobning ma'lum yerlaridan naql keltirib bir nima yozmoqchi bo'lib kirgandim internetga. Ondan keyin o maqsadni qo'qilib turib, andan keyin rasmiy buni bir kitob shaklida bu kitobni keng ko'lamli boshdan oxir bir tonishtirib o'tish kerak kerak. Uyg'urlarmi cho'qim bu kitobni bilish kerak deb o'ylayapsizda? Rabia Qadir xonimning kim ekanligini, nima ishni qilganligini va nima ish qila oladigan bir shaxs ekanligini xalqimiz keng ko'lamda ham zodi bilsin deb shu maqsadda keyin boshladim. Qarang. Bu kitob qachon nashrdan chiqdi sizdan? Bu kitob 2008-yil 8-oyda nashrdan chiqdi. 2009-yil 1-oyda taqaldi asosli. Hozir yani bu Rabia Qadir xonim haqida daston degan bu kitob yani o'z nusxasi yani aşı Germaniyalikning yozgan asl nusxasini tarjima qildingizmi yoki buni qisqartib oldingizmi? Bu o kitobniki o'z ayni asl nusxasi emas. Kitobning Rabia Qadir xonimningki hayoti bo'lib o'tgan ishni u egallashga nurg'un vaqt ketadi. Agar mening shunday orzuyim bordi. Men bu orzuyimni Rabia Qadir xonim Germancha bu kitobini o'zining biografiyasini Germancha yozishdan burun Kurash Ko'san bilan, marhum Kurash Ko'san bilan bu to'g'riliq gaplashganman. Men bevosita Rabia Qadir xonim bilan aloqalashib, oniki ish izlarini egallashga meniki toza imam yetmaydi. O'zim toza layoqatli ko'rmadim.
sal bir imtiyozga qarab tunilgan bir shaxsning o'zi buni qilish kerak deb kurash go'zallik taklif berib, siz buni egallang, qisqacha bir nimasini. Ondan keyin ikkimiz hamkorlashib, qisqacha tarjima holini yozib chiqaylik. Bir 100 betlik bo'lsa-mu, resim kirishtirib, bir Uyg'urcha chiqaraylik. Ondan keyin boshqa tillarda chiqsa ham yaxshi bo'ldi deb kurash go'zallik taklif berdim. O ma'qul deb xonim bilan aloqalashgan bo'ldi. Keyin xonim shu germancha hozir yozishga boshladi deb o'zi Germaniyaga keldi. Kelib Aleksandra xonim bilan so'zlashib, o'zim butun 5 o'tganlarini so'zlab berib, bu kitob chiqdi qarang. Bu germancha nusxasi. Men bu germancha nusxani o'qigandan keyin butun asosliq degan, to'liq degan Rabiya Qodir xonimniki tarjimali shuni ifodalangan ekan. Asosliq g'olliq yerlari, ya'ni men talab qilgan yerlari, men izlanmoqchi bo'lgan yerlar borki, balki undan ortiq material bor buning ichida. Shu men material manba sifatida qo'llandim. Germancha nusxasini material manba sifatida qo'llanib, shu voqea hodisalarni elingan yani bat raqamni qo'yib qo'ydim bu kitobga. Manchi batdan elindi, manchi batdan elindi deb o'dulliq raqam bilan bat sonidan berdim. Ondan keyin o'zimniki qo'shimcha fikrini, bu kitobda Rabiya Qodir haqida doston degan bu kitobda shu davr, shu kitob tarjima qilinib bo'lg'uchi orliqdiki, Rabiya Qodir xonim shu chet eldagi bo'lgan munosabatlar, Rabiya Qodir xonimga Uyg'urlarning tutgan pozitsiyasi, g'arbliklarningki tutayotgan pozitsiyasi, Xitoylarning qilayotgan inkosi hammasiga jug'urlab qilingan inkoslar bor. Mening qo'shimcha bergan fikrimda. Buni hamma ayirib qildim. Germancha asli manbasidan olgani ayirib berib, uning ostiga qo'shimcha degan tema bilan o'zimningki fikrimni, o'zimning ko'z qarashini ayirib berib, ashtab o'tdim. Siz bu kitap jami necha nusxa nashr qilindi va bu kitobning ya'ni qayerlarga taqdim oldinglar yani bu kitobni? Bu kitap hozircha dastlabki nusxasida Turkiya, O'rta Osiyoga bir oz taqdirlanib, biz taqdimlik Turkiyadan berib o'tdi. Yevropada asosliq Germaniyada qoldi, Angliyada, Norvegiya, Shvetsiya qatorliq davlatlarda qoldi. Bu kitap nisbatan yani sizga balkim nurg'un xatlar kelgan bo'lishi mumkin, kitobni yaxshi yozibsa yoki yomonsiz. Yani sen buningda mesela sizga nisbatan o'zingiz bir suyundingizmi kitobni yozganligingizdan? Men suyundim. Boshqalarniki olqishi yoki boshqalarniki tanqidlaridan qat'iy nazar. Rabiya Qodir xonimdek bir mashhur shaxsiningki tarjimaliga men o'zim tarjimalarni o'tirib chiqara olganligimdan men faxrlandim. Suyundim. Yani bu kitap nashr qilingandan keyin emas aloqalar. Shu kitobni men buni asli torbatga o'chib qo'ygan udulliq. Udulliq tarjima qilib va o'zimning qo'shimcha fikrimni 8 oy ichida torbatga e'lon qilingan. Shu yerda bo'lgan inkoslar, ijobiy, salbiy har qanday ko'z qarash shu yerda ifodalangan. Ammo u ko'z qarashlarning hammasini emas, faqat bir danisini oldik. Zihrulloh taxallus bilan birisi Rabiya Qodir xonim va uning metafizika va Rabiya Qodir xonim bir shaxsniki bergan inkosini qistirib qo'ydik. Qolgan hammasi bo'ldi. Unda bo'lsa, ko'p rahmat sizning bergan ma'lumotlaringiz uchun. Sizga buningdan keyingi yoziqchilik haqida, ya'ni va boshqa turmushingizga ko'p utuqlarni tilayman. Xayr xo'sh, omon bo'ling. Rahmat sizga. Hörmətli televizor köykçülər, şunun bilan bugünkü siyasət meydan proqramımız müşahidə yaxlaşdı. Xeyir xoş, kelər qıtımlıq proqramımızı görüşəylik.